Hammaga salom do'stlar, men Vindi. Xo'sh do'stlar, bugungi sanamiz 4-iyun. Bu qanaqa kun deb o'ylaysiz? Bu mening tug'ilgan kunim. Do'stlar, bu videoda bizga qishloqlar juda ham ko'p sovg'alar berishdi va juda ham zo'r sovg'alar tushdi. Endi bularning hammasini ochib ko'rishim kerak va oxirgisida finalni sovg'a bor. Albatta videoni oxirigacha tomosha qiling va zavq oling. Xo'sh, juda ham yaxshi. Vah, juda mazza. Mana isinoma turib oldik. Endi do'stlarim, yaxshi kayfiyatda bir nonushta qolaylikcha. Mana qana nonni yedik. Qana, juda ham mazali. Xo'p, mayli, to'ydim, bo'ldi. Endi buni qo'yib qo'yaramiz. Endi yaxshi kayfiyat bilan tashqariga chiqamiz. Atgacha yaxshi turibman. Qana, eshikni yopsak. Qishloqlar, nima bo'ldi? Qo'rqitvordinglar. Seni tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz. Tug'ilgan kunim? Sal qolsa esimdan chiqay debdi. Rahmat qishloqlar. Biz bilan yur, zo'r narsa ko'rsatamiz. Unda ko'rsatinglarchi o'sha joylarni. Bo'pti, yur. Voy, bu do'stlar, meni ko'rib turibsizlarmi? Hozir meni qishloqlar mana shu yerga olib keldi. Seni tabriklaymiz deb. Mana qaranglar, bu yerda qanchagina odam bor. Qaranglar, vashi hattoki yangi qishloqdan ham odamlar kelgan. Nima derdi? Navbat juda ham katta. Shuning uchun tezroq ularni vaqtini olmasdan sog'a salomlarni qabul qilamiz. Hop, qalaysan, Mahmud, yaxshi yuribsanmi? Qalaysan, Vindi, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Hozir mana senga jinsi bilan ko'ylak oldim. Juda ham qiziq. Qanat, menga tashlachi. Hozir ola qol. Mana, ola qol. Voy, bu juda ham chiroyli. Menimcha ajoyib. Hozir men buni kiyib kiraman. Hozir mana. Voy, juda ham. Qani, o'zimga yarashibdimi? Do'stlar, qaranglar, juda ham menga yarashibdi. Meni razberma qishloqqa olibdi. Rahmat senga qishloqqa. Joning sog' bo'lsin. Unda rahmat. Orzumaydi, unda men ham keta qolay. Bo'pti, mayli. Xullas, mana bu narsalar senga sovg'a. Vau, bu juda ham yaxshi. Menga yoqdi. Qani, oz tushib otib ko'ramiz. Albatta bu qishloqlarni otmaymiz. Qarachi, buni sinab ko'ramiz. Qani, otib ko'raylikchi. Qani, menimcha o'qqa bo'ldi, otarkan faqat ovoz eshitilmayapti, mayli. Senga rahmat qishloqqa. Joni sog' bo'lsa, bu menimcha ularning o'q dorisi bo'lsa kerak. Vau, bu yerda ham uni sovg'alari bor. Qani, oz ko'raylikchi. Bu nima? Bu maska, buni taqsang sen yorug'lik qorong'uda ham yorug' ko'ra olasan. Menga menimcha yoqdi. Qani, kiyib ko'ramiz. Vau, do'stlar, bu haqiqiy. Mana buni taqsa ham bo'ladi. Qani, bu quloqchinni taqib ko'raman. Lekin quloqchinam menga yaxshi. Hozircha quloqchinni taqib turamiz. Juda ham yaxshi qishloqqa. Senga rahmat, yottakon. Juda ham yaxshi ekan hammasi. Senga ming martaba rahmat. Orzumaydi. Endi keyingisiga navbat beraveringlar. Bo'ldi. Juda ham maza qilyapman qishloqlar. Sizlarga kattakon rahmat. Menga kamera sovg'a qildinglar, boshqa turli tuman narsalar. Vashi juda maza qilyapman bugungi kundan. Juda ham xursandmiz, Vindi. Qishloqlar, mabodo sizlar xohlasanglar biron bir narsa uyushtirib berishim mumkin. O'ylab ko'rsak. Bilaman, hozir sen mana bu nima derdi, musiqa qutichalari orqali bizga biron bir seni nima derdi, sarguzashtlaring va o'sha musiqa qo'shig'ingni qo'yib bergan. Bu juda ham qiyin ku, lekin mayli. Sizlar uchun roziman, menga shuncha narsa berdinglar, mayli. Hozir 1-2 soat, 3-4 soatdan keyin qaytaman. Sizlar shu yerda bo'lib turinglar, men sizlarni chaqiraman. Bo'pti, Vindi, tezroq. Bo'ldi. Demak, qishloqlar, mana shu nariga qishloqda mana shu narsani qurganman, musiqali qutilarni. Sizlar kelguninglarcha men hammasini tekshirib turaman.
Ha, bo'ldi, tushunarli. Unda kelaveringlar shoshilmasdan, bo'ldi. Hop, mayli. Hop, bo'ldi, tushunarli. Endi bu hamma nota bloklarni tekshirib chiqamiz. Qana, bu yerda hamma narsalar to'g'ri menimcha. Bunisi uchib qopti, mayli, shuni yoqib qo'yamiz. Bo'ldi, menimcha hammasi to'g'ri. Bitta narsa chala ketsa, bu ham ishlamay qolishi mumkin. Hop, endi pastga tushamiz. Bo'ldi. Tushunarli, endi biz ularni mana shu tepaga chiqib kutishni boshlaymiz. Qishloqlarga kelguncha men mana shu yerda dam olib turaman. Hop, yaxshi, mana shu yerda kutib tursam bo'laveradi. Juda ham yaxshi. Vindi, tura qol, Vindi, tura qol. Oh, nima bo'ldi yana? Qishloqlarga yetib keldinglarmi? Biz bu yerga anchadan beri yetib kelganmiz. Sen turmaysan. Bo'ldi, tushunarli, bo'ldi. Birozgina ko'zim ilinibdi, mana ularni qurib chiqishdan anaqa. Bo'ldi, tushunamiz. Bo'ldi. Demak, qishloqlarga yetib kelganinglar yaxshi bo'ldi. Hozir men sizlarga juda ham zo'r narsa qo'yib beraman. Tezroq boshlay qol. Bo'ldi, tushunarli. Demak, men hozir mana shu YouTube'dan topgan qo'shiqlarni qo'yib beraman. Do'stlar, sizlar shu yerdamisizlar? Hozir eng zo'r tug'ilgan kunni eng zo'r narsasi keladi. Eng zo'r qismi albatta tomosha qilinglar. Qani, qishloqlar sizlar aytgandek, qani 1 2 3 bo'ldi. O, boshlanishi yomon emas. Qani, eshitinglar. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Juda ham Vindi juda ham maza qildi. Juda ham zo'r. Sizlarga yoqqanidan xursandman juda ham. Do'stlar, sizlarga ham bu qo'shiq juda ham yoqdi degan umiddaman. Bu mening sarguzashtlarim va kanalimni ochganimga 11 oymi, 11 oymi bo'lib qoldi. 1 yil bo'ladi yaqinda. Biz 60 mingtaga chiqdik. Mana shu qishloqlar sizlarga rahmat kattakon tug'ilgan kunimda. Menga juda ham ko'p sovg'alar berdinglar. Arzimaydi. Aha, demak, sizlarga qo'shiq yoqdi degan umiddaman. Mana bunaqa meni sarguzashtlarim juda ham yoqdi. Vindi bunaqa tug'ilgan kunni umrimizda nishonlamaganmiz. Mayli, qishloqlar sizlarga yoqdi degan umiddaman. Do'stlar, unda sizlar xayr deb qolaman do'stlar. Videorolik sizlarga yoqdi degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa albatta like va podpiska tugmalarini bosib qo'ysanglar. Agarda mana bu videoni ko'rib turganingizlardek, sizlarda manaqa pastilarda qizil tugmacha bo'lgan bo'lsa, ashin ustiga bosib serik qilib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Unda do'stlar, hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr. Xayr hammaga. Давай.